sodiq samarqandiy ilmli bola mahmud abdulmo'min ilmli bola abu saloh ilmli bola abdullo zufar ilmli ilm o'qigan ular ham kitob ko'ra oladigan bolalar u bolalar ham man olim deyolmayman unisini olimligini bilmayman lekin lekin ilmliligini bilaman kitob ko'ra oladigan bolalar lekin kim ayniyapti aynityapti bugun o'zbek zabon o'zbekchani tushunadigan xalqni kim gangityapti bugun internetda man aytgan shu shaxslar gangityapti shu yani. shaxslar aynityapti robbimiz ollohga makon beryapti a'zo beryapti robbimiz olloh o'zini yaratgan mahluqotu mavjudotlariga muhtoj emasligini qur'onda aytib qo'ygan manga hech nima kerakemas man ke behojatman deydi abdulg'oniy degan ism borku abdulg'oniy abdulg'ani deydi bizni abdug'ani deb ya'ni hamma narsadan behojat bo'lgan olloh degani olloh behojat zot ollohga makon bersak u makon maxluqot o'zini yaratgan mahluqotga olloh muhtoj degan bo'lib qoladi xudo saqlasin bugun bizni aqidada fiqda to'rttamizni boshqacha fikr to'rttamizni boshqacha fikr qilsa bular o'zini yani. maqsadiga erishadi bugun biz musulmonlarni jam bo'lishimizni ham fikr bo'lishimizni bitta yo'lda yurishimizni inoq do'st bo'lib yurishimizni xohlamaydi bular xohlamaydi shuning uchun olloh bizni bitta bo'lib bitta yo'lda jam bo'lib yurishimizni xohlaganligi uchun qur'onda bizga aytib qo'ydiki bo'linma dedi e'tiqodda ham bo'linma diniy masalada ham bo'linma bir biringni orang bo'linmasin dedi olloh shuni xohlaydi mani arqonimni mahkam usha dedi ya'ni qur'onni mahkam usha dedi shuning uchun biz Allohdan hidoyat so'raganimizda biz o'ylagan hidoyat emas yana qayta aytaman Alloh rozi bo'ladigan hidoyatni biz Allohdan so'raylik